Hurmatli obunachilar, fermaga suvsizlar kelyapti. Oldinda to'kib ketdi. Oldingisi mana bosilgan. Arzonchini o'zi mana. Like bosib qo'yaverasizlar akalar. Somonlar. Oldingisi mana. Mana oldingisi. Oldingisi mana ustiga turpoqlar tashlab ko'mganmiz, hurmatli obunachilar. Bu yerga 40 ta ketgan. Bo'lsa 6 metrcha joy mana. Mana traktor mana. Like tagiga somon tashlab yuborishgan. Bizdan tillik ho'l bo'lsa shunaqa bo'ladi mana. Akamizni o'zi o'zi toshib beradi, o'zi o'rib beradi. Nomerlar bo'ladi akalar, bemalol aloqa chiqarasizlar. Farg'ona, Uchko'pir, Bag'dod, Qo'qon, Qo'nni qatnaveradi akalar, shu yerda. Suvsizlar o'ta arzon bo'lib ketdi bu yil. Iloyim mana shunaqa hammaga firmalar nasib qilsin. Mana shunaqa yamalar. Kimga yamani maslahat kerak bo'lsa, mana nima deganlar uchun bu turpoq. 1,5 metrmi shunaqa, ustiga tashlanadi turpoq. Ochiladi, yopiladi ana shunaqa. Zo'r ekan mana. Sotasi bilan, makkasi bilan o'ta dahshat. Like bosib qo'yaverasizlar, hurmatli obunachilar. Ko'm-ko'k. Yamamizni uzunligi 38 metr. Xudo xohlasa like bosib, buni tugmasini bosib qo'yaverasizlar, hurmatli obunachilar.